Manga kerak emas. Esimdan chiqsin hammasi. Yo'q, yuboraman bu narsasini. Ibi, dada, onam ko'ylaklarni yo'qmi? Yo'q, yuboraman bu narsasini. Qarabsiz qilma. Qo'yber mani. Bosing, dada. Qo'yber. Dada, nima uchun onam narsalarni yo'q qilyapsiz? Bacham, ey, yolg'izlik qiyin ekan. Qiynalib ketdim. Dada, men shunday bo'lishini biluvdim. Shu uchun sizga Xitoydan GG7 zakaz qiluvdim. GG7? Ana dada, Xitoydan keltirilgan GG7. Buning o'zbekchan biladimi? Dada, nima deyapsiz? Bu burzi 45 ta tilni biladi. Eng qizig'i o'zbek tilini ham biladi. Buni qarang, xudo odamda. Dahshat, zir zir. Dada, buni funksiyalari juda ham ko'p. Manga o'rgatma, men o'zim bilaman. Men kompyuter ishlatgan paytim sen yo'q eding. Tur, yo'qol, ketma o'zim. Assalomu alaykum. Endi e'tibor bermaysiz, o'g'ilcha qitigina shu yoqda. Men qarang, mani otim Temir. Nima qilibdilar, dada? To'g'risini aytsam, 10 yildan buzi bir o'zim yotaman. Bunaga bundoq qilay, bunaga bundoq qilay. Nima gapirmaysiz? Dada, nima qilyapsiz fursatda berib, u yo'q qilmagan-ku. Ana, Assalomu alaykum. Gapirdi. Men qara, o'g'lim, yuriydi-hammi bu? Dada, sakraydi ham, hamma ish qo'ldan keladi. Endi maqsadga o'tsam, mana shu tovuqlarni ko'ryapsizmi? 10 ta tovuqqa bitta xo'roz bor. Lekin menga yo'q tovuq. Tushundingiz degan umiddaman. Mana bu ho'kizlar, ikkovini ham xotini bor. Lekin bizni xotin yo'q. Endi tushundingizmi? Mana uni ko'ryapsizmi? U vali 2008-yil. O'shani ham xotini bor. Lekin mani xotinim yo'q, tushundingizmi? Ibi, dada, nimaga uyga olib kiryapsiz uni? Kiring. Ey, san ishing bo'lmasin. Buningga shuncha tushuntirdim, tushunmadi. Endi uyni ichiga tushuntiraman. Ibi, dada, nima qilyapsiz? O ko'pacham tashamabsiz-ku. Ana bu ikkita tuz, ana bu olti pagon, yana qo'lliz. Men o'ynamayman, g'irrom o'ynayapsiz. Dada, nima qilyapsiz? O buni uyga olib kirib karta o'ynamaylar-ku. Nima qilay, hay? Narda o'ynaylar-da. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо.